O'ng tarafimdagi o'rtoqlar G'azal polvon Yaman rayonidan. O'rtoqlar mana Sharif Ali polvon Qoraqutdan Do'sti rayonidan. Ikkovining ustiga 500 so'm pul. Hozirgi Rossiyadan kelgan tilla sirg'a sepishga olmaydi. Polvonlar marakada. Ana Zohid polvon mening chap tarafimda. Dadaxon polvon o'ng tarafimda. Ikkovining ustiga ot qo'yilgan, chori qo'y qo'yilgan, 200 so'm pul qo'yilgan. Ikkovi mana shu yaxshi bir tomosha ko'rsatib beradi. Amin. Amin. Ikkovingizga ham Alloh quvvat bersin. Чорабиниро мана ягон пири кор бошад, як дуо метиҳад. Гӯштиги миллӣ дар деҳаи Дӯстӣ оғоз карда мешавад. Ин аз соҳибкори маҳаллӣ акай Боназар Равшан ба ин кас миннатдорӣ барои ташкил намудани ҳамин чорабинии варзишӣ. Омад ака, ягон пири кор бошад, бобо як дуо ки бобои ҳоҷӣ. Mana shu Ravshanjonni bolalari o'ziga o'xshab uzoq umr ko'rsin, joni tani sog' bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Mana shu Tojikiston Respublikamizda eng oldiga ketgan davlatlarning valyutasiga bir piyola suv almashmayman. Shunday aziz vatanda yashayotganimizdan xursand bo'lamiz. Buni shunday aziz vatanga shunday to'ylar yarashadi. Ravshanjonga rahmat, salomat bo'lsin, omon bo'lsin. Yori do'st birodarlarning baxtiga, bolalarining baxtiga, sog' salomat bo'lib o'ynab tursin. Shu mahfilni tashkil qilibdi, joni tani sog' bo'lsin. Allohdan tilayman. Ey rahmat kalom. Hoji sizdan iltimos jo'ra. Yana ham iltimos qilaman, shu bugungi to'yni bir ajoyib qilib o'tkazing. Hamma polvonlar kelgan shu noumid bo'lmasin. Arrani to'g'ri tortingizlar, qat'iy nazar millatidan. Bo'ling, salomat bo'ling, sizga ishonaman. Omon bo'ling. Rahmat. Мусобиқаи варзишии гӯштиги миллиро оғоз менамоем. Ovoz. Harakat qiling. Turib, turib. Ey rahmat, rahmat. O'tiringizlar. Rahmat. Aşağıdakiler, buradakiler, onlar sağ selamet olsun. Şu Hamma kafa. Rossiyadagilar ham bosin qoldirmasin, ular ham kelib bizni Ravshan o'xshab gelib hamma bersin. Ey yigitlar, mana shu moshimda olgan yigitlar hamma orqaga. Hamma, hey. Bu qiz achi. Bu qiz bu bir Hey, bor otasi otanga ayt pulni bersin, hey. Hey, otanga ayt pulni bersin endi. Bor aka. Yaxshilab o'tir. Serkan sal ovoz ber. Ya davradagi bolalar. Davradagi bolalar. Hamza Bobonazarov. Hamza Bobonazarov bilan moshinda oldi aka. Alo. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qarağınımca kitesin, qarağınımca kitesin. Alo. Qurdumurod Hojibobo Bekoyev. Katta Bekoyev Hojibobo. Qurdumurod Hojibobo. Davridagi bolalar hamma tortilgan ipdan tashqariga. Davradagi yosh bolalar. Hammangdan Marhamat Hojibo'y, Marhamat Hojibo'y, ayyor sar aytaman. Bachoq ayyor sar aytaman. Azizlar, qadrdonlar. Palvonlar marakada. Ana Zohid palvon mening chap tarafimda. Dadaxon palvon o'ng tarafimda. Ikkovining ustiga ot qo'yilgan, chori qo'y qo'yilgan, 200 so'm pul qo'yilgan. Ikkovi mana shu yaxshi bir tomosha ko'rsatib beradi. Amin. Amin. Ikkoviga Alloh quvvat bersin. Allohu akbar. Qirollik ketmaydi. Palvon bola yaxshi qarang. Blogerlar So'rab palvon, bir marakaga keling. Ey mardum! Bugungi mana shu to'yimizni, mana shu olishimizning sponsori Ravshan akamiz mana Rossiyada o'g'illarining nomidan tilla sirg'a. Tilla sirg'a mana yuboribdi. Mana shu insonlarga duo beringlar, nima niyat qilsa niyatlariga yetsin. Mana shu inson bola chaqasining yaxshiliklarini ko'rsin. Nevara sevarlarning yaxshiligini ko'rsin. Amin, mana 200 so'm qo'yganining ustida. Sharifali Qarovutni do'sti rayonda. Ikkovining ustiga hozirgi tilla sirg'a 400 so'm pul. Bir toni bor amin. Yak sirg'ay tilla 400 so'm pul amin. Amin. 500 so'm amin. Bir tilla sirg'a. Karl Marksdan Murat aka mana 30 so'm pul hadya qilyaptiki, safarda o'g'illari bor ekan, o'g'illari sog' salomat bo'lsin, safarlari bexatar bo'lsin. Oilasida tinchlik bo'lsin, bola chaqasining salomatligini o'zini ko'rsin Alloh. Amin. Zohid gel ortaga, ey barakallah. Eki palvon sizlardan xalq juda chiroyli olishni qilyapti. So'ra palvon, So'g'roq. Bir keling. So'g'roq palvon birinchi tomoq kelin sizga odam bor. Niyatlariga Umrlari uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlar bersin. Amin. Allohu akbar. Axir dushanba o'rniga pahlavon diga. Qayin pahlavon va 80 kilo. Bir duo qiling. Mana shu nevara chevaralari sog' salomat bo'lsin, farzandlari sog' salomat bo'lsin. Shu farzandlarning, nevara chevaralarining boshiga o'zi ham omon bo'lsin. Onu yaptı ortalığı, onu yaptı. Tam yemez. Ey ortalar, bitta sekretni pul keldi menga, farzand talab ekan. Allohim shu kamga ham qo'sha-qo'sha o'g'il ataylasin, qizlarni ataylasin, umri uzoq bo'lsin, qo'shganlar qo'shsa qarib, nasib bo'lsa shunday polvonlar o'yetsin. Allohu akbar. Sekretni lekin. So'ra polvon. G'ayratdan keling buyoqqa bir. Bir xoli gulam, bir nobon. 300 so'm puli bor o'ymin. Xudo qo'l bersin, Allohu akbar. Ayşe. Bigir, bigir, Aslan. Bigir. Bubron aka. Bubron aka. Akajon bubron. Maydonni o'rtasidagi sizlarga iltimos, darrov chiqingizlar. Zohid pahlavon. Ne Zohid pahlavon? Додархон набромад майдон, гӯштӣ нагирифт, аспа Зоҳида доданд. Nusratullah. Nusratullah. Майли, гап нест, ҳозир меравам. Nusratullah. Rajabali Safxoz vatan. Ikkovining ustiga bir bo'xcha. Bir bo'xcha, bir ko'ylak, bir kalish. 10 ming. Allohu akbar, Allohu akbar. Bravo. Olimjon, Noya Ilmobod. Olimjon. Marhamat. Burgutali qora ketmanlar. G'olib polvon, Safxoz, Tojikiston, Qavadon rayoni. Sherzod Qavadiyondan. Sherzod yaxshilar, Sherzod. Salovat polvon. Ikkovini bitta golon. Bayağı güzel, başlamaydı ama. Tamam, yine. Onda bir girer okuyor. Niye de sen ders gün top Ayağım tıklar burada. G'olib Safxoz, Tojikiston, Qavadon. Qavadiyondan. Ikkovini ustiga bir chori savdosi bor. 20 so'm pul bor, uni hisob qo'ying. Aldaydi, aldaydi, ehtiyotma. Муҳаммад Паҳлавон ай ноҳияи Рӯдакӣ. Aynı bağlanma. Yakta bıqa. Hazar somon. Yakta buxta. Amin. Arsta. Alloh taolo. Orqaga, orqaga. Orqaga. tarafimdagi o'rtoqlar G'azal polvon Yaman rayonidan. Sharif Ali polvon Qoraqo'rg'on Do'sti rayonidan. Ikkovining ustiga 500 so'm pul hozirgi Rossiyadan kelgan tilla sirg'a sepishga olmaydi. Birinchi chapkasdan 50 so'm profilaktik bolalar safarda deydi. Bir bolalarga safarda ro'yxatdan o'tgan. Mana shu yigitcha polvon bo'lsin. Bolasini otasini avlodiga bir xizmat, yaqinda xizmat qilgan inson bo'lsin. Amin. Farzandi betabaka bo'lsa, chin yurakdan bir duo qiling, mana shu kishining farzandi yaxshi bo'lsin. Ota-onasiga, avlodiga yaqinda xizmat qilgan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Dilmurod polvon 20 so'm ketdi, beradi. Ben birlikte böyle vereceğim. Yatırdan yeter. Mana shu yigitlarni otasi Sulaymon ekan. Shu bachcha otasi to'g'ri kelsin. Sulaymonjon kelsin, Sulaymonjon kelsin. Qo'lini yo'q ketaman. Biringizlar kelsin. Otasi bormi? Sulaymon kelin. Bormi otasi?